Jangchilar, Astraxan oblasti, Astraxan posyolkasida ekanmiz. Hozir bitta o'ris, rus ayollaridan so'radim. Epladim men. Ruschani ham o'rganish kerak. "Как называется здесь?" dedim. Keyin "Покажите меня магазин" deb so'radim. Keyin ular aytishdi, shunaqa shunaqa, to'g'ri ketasan, прямо, лево, право dedi. Mana Astraxan posyolkasi. И mana bu yoqda mana дом lari bor. Mana uylar, дом lar. Xullas, shunaqa gaplar, jo'ra. Hozir bozorchaga boramiz. Bitta narsalarni so'raymiz. Duo qilib turinglar.